Assalomu alaykum. Bizni Divan Uz kanallarini kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlarimiz, спальный bo'ladigan divanimiz mana yig'ishtirilgan holatda. Eniga tashidan tashigacha 1.95. Eng asosiyisini aytib qo'yaman. Divanimizni kuzatib borayotganlar, ko'rayotganlar layk bosib qo'yinglar и подписка bosib qo'yinglar. Keyin bizni istab yurmaysizlarda, xohlagan payt Instagramga, YouTube kanaliga, TikToklarga kirsanglar chiqaveradi. Xudo xohlasa, kanalimizda yangi-yangi обзор larimizni, yangi har xil rangda tayyorlagan ishlarimizni ko'rsataveramiz sizlarga. Раскладной 3 в 1 degan divanimizni mana sizlarga tanishtirib o'tmoqchiman. Bu asosiysini aytaymi? Yig'ishtirilishi qulay. Mana. И sondig'i o'zidaligiga qulay mana. Sondig'ini ushlab turadimi deydi, ushlab turmaydi bu sondig'ini, o'zi turaveradi. Bemalol. Buni yosh bolalar ham, yosh ayol, qari odamlar ham ishlatishaveradi, xudo xohlasa. Bolishlari o'zi bilan birga. Bu nimaga 3 в 1 deydi? Bu bitta спальный bir bo'lsa, o'tiradigan holati ikki bo'lsa, и mana unisi bilan yarim спальный bo'ladi. Shu holatlari mana trendga chiqqan holatlari yarim спальный. Hech qaysi divanlarimiz bunaqa holatda ishlamaydi. И keyin hamma yo'g'i oddiy. Asosiysi без mexanizm narsa. Bosh tomonlarga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Sovuq o'tmaydi, xudo xohlasa. Materialga kelsak, materiali моющий material. Yog'ochi nima desa, yog'ochi сосна bo'ladi, 100% сосна. 3 yillik garantiyasi bor. Manzil Andijonda joylashgan. Jahon bozorida oldida uyimiz, ishlab chiqarishimiz. И asosiysi, O'zbekiston bo'ylab, xudo xohlasa, kelishilgan holatda jo'natib beramiz, xudo xohlasa. Qaysi viloyatdan bo'lishlaridan qat'iy nazar, imkon qadar chiroyli qilib упаковка holatda yetkazib beramiz. Ranglariga kelsak, rangini xohlagan ranglarda tanlayveringlar. Oq deysizlarmi, qizilmi, qorami, farqi yo'q, qilib beraveramiz. Puli o'zgarmaydi. Xudo xohlasa, ichi 1.60, uzuni 2 metr. Katta спальник imiz. И yana bir xili bor, standart размер 1.40 ga 2 metr. Kresloyimiz bor, bir kishilik bo'ladi u. Eni 80, uzuniga 2 metr. Ichini aytyapmiz. Xo'p, narxlarga kelsak, sizlarga narxlarni tanishtirib qo'yaman. Bu eng katta размер imiz 2 million 700 ming so'mdan beryapmiz. Joyida. Доставка alohida. 1.40ligimiz bor. Bu 1.60 bo'lsa, u 1.40 standartimizni 2 million 400 ming beryapman. Joyida и bir kishilik kreslolarimizni 1 million 700 ming so'm beryapman. Kimga shunaqa ishlarimizdan kerak bo'lsa, nomerlarni qoldirib qo'yamiz, telefon qilib olasizlar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqib, manzilda aytsanglar, imkon qadar sizlarga o'z vaqtida chiroq qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Telefon qilaveringlar, rahmat.